أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما فرائض الغسل فالمضمضة والاستنشاق وغسل سائر البدن. أما g'uslniki farzlari og'zini yuvishdir, burnini yuvishdir va shuningdek badanniki qolgan joylarning hammani meni yuvishdir deydi. Mushu g'usl qilishniki nimasi bo'ladi? Farz bo'ladi deydi. Biz endi yuqorida qandoq ishni qilsak, bir mo'min, musulmon odam uchun g'usl qilish farz bo'ladi dedik. Shu ishni, shu qiliqni qilib qolgan bo'lsa bir odam, jazman u odamniki o'zi g'usl qilmasa, ya'ni butun badanining hammasini yuvmasa bo'lmaydi. Agar undoq qilmagan bo'lsa, u odamning o'zi o'qigan namozi, qilgan ibodati va uning boshqa diniy ishlarniki o'zi hargiz nima emas, u maqbulchu emas. Mana bu odamniki o'zini diniy tarafdan nima deymiz, uni paskina deymiz. Endi urf odatniki o'zida bir paski bir narsa kelgan bo'lsa, yuqqan bo'lsa, u jonimizda buni deydi, paskil deydi. Ammo bizniki islomiy shariat tarafining o'zida men ashundoq birmuncha oldingi darsim deganda deb ashta ish bo'lgan bo'lsa, men bu narsani o'zi u odamni paskin qiladi ma'naviy tarafdan. Uni yo'q qilish uchun jazman nima qilish kerak? Uni yo'q qilish kerak, ya'ni yuvib yo'q qilish kerak. Men buni nima deymiz? Uni yuvinish, ya'ni g'usl qilish. Mana shu g'usl qilishdan iborat bo'lgan mush narsa qilmasa, u odam qat'iy nima bo'lmaydi? Pokiz. Mana pok odam shu qator kirmaydi. Unda ondan keyin shu ishni bo'pti, yo shu ishni qilib qilib qolgan bo'lsak, u chog'imizda g'usl qilishniki o'zi nima bo'ldi? U farz bo'ldi. Farz bo'lgandan keyin g'usl qilish bir farz. Ammo g'uslniki ichidagi bir muncha narsa bor. Bir ishqiliklar ko'p bor. Yuyingan vaqt o'zida yuyinganninki ishida g'usl qilish, yuyinish farz. Bu bir ish. Ammo u bir qancha ishda nima qilgan? Tarkib topgan. Undan keyin shu yuvishniki ichidagi bir qancha ishlar bor, shuniki ichidan. Mana uning ichidan yana nima uni shu qilmasa qat'iy g'usl qilish degan ish bo'lmaydi. Uni deymiz, uni farz deymiz. Mana u farz deyishimizniki birinchisi, u g'uslniki birinchi farzi og'zini yuvishdir. Ikkinchi farzniki o'zi burnini yuvishdir. Üçüncü farzning o'zi badanimizdagi qolgan hamma yerimizni yuvishdir. Mana shu uch narsaning o'zi g'uslniki farzi bo'ladi. Agar bir odam g'usl qilib, mush uch joyniki birisini jumar qilib qolgan bo'lsa, sad yodida yo'q yoki qasddan qilmaydi. Meni yodida yo'q, men mushundoq u odamniki o'zi jumar qilib qolibdi. Masalan, og'zini jumar qilib qolibdi. Ya burnunchi jumar çok kaptı. Mesela bir yerge ya denizga ya bir köl bir yer çok çıkken cinsi yalıkı usul kılıç vacip oğa vaktinde. Ama bu adam ya unutup kaptı yani buptu. O adamın özü ya burnuna ya ağzını uçan özü jubaktı. Kağa benim hem juptu. Jugan bolsa o adamniki şer'i taraftan jundi digil olmaydı. Usul kıldı, pagiz oldu, digili çok olmaydı. U odam ashta qilib qolgan bo'lsa, u g'uslning o'zini qaytadan boshqa qilishi kerak. Chunki farz degan Qur'oni Karimda Alloh taolo aniq uch bergan ashadaq hukmniki o'zini nima deymiz? Uni farz deymiz. Mana bir mo'min musulmon bo'lish e'tiboridan uni qat'iy qilmasa bo'lmaydi. Agar uni qilmagan bo'lsa, mana diniy tarafdan Alloh taolo rasman uni nima bo'ladi? Hisobga oladi. Bu nima bo'ladi? G'usl bo'ladi. Unda ondan keyin g'usl qilishdagi mana og'zini yuvish, mana burnini yuvish va qolgan badanniki o'zini yuvishlardan chiqdi. Chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo va in kuntum junuban fattaharu degan nima oyat bor. Agar siz junub bo'lsanglar, ya'ni tunginkida g'usl qilish
ba'zi bir ishlarni qilib qolsak, u chog'imizda g'usl qilish vojibkan. Buni nima deydi? Qur'on tilida junub deydi. Biz junub deymiz. Junub ya'ni g'usl qilish keltirib chiqqan ish degan gap. Mushundoq bo'lsanglar, siz qanday qilmaydi Alloh taolo fattahharu. Nihoyat pokiz bo'linglar deydi. Endi arab tilida sulasi mujarrad deymiz, sulas mazid deymiz. Ikkisiniki o'ttiris farqi bor. Masalan, fathuru demadi, pokiz bo'linglar demadi. Ama bunu sulasi mezhetin ibaret olan iftara babında çıkardı. Bu Arap'ınki ziyade olanın özü, Arap dilda onunki manasının özü ziyade olur. Mesela Fathur degan pokiz bo'lgan degan gap. Ammo fattaharu degan gapning o'zi iftala bobidan bo'lib yo tafaala bobidan bo'lib, u chog'da buniki ikki harf ziyoda bo'ladi, uch harf. Ziyoda bo'lgandan keyin bakshunlar degan gap chiqadi. Bak pokiz bo'lganlar degan gap chiqadi. Bak pokiz bo'lganlar degandan keyin bu oyatniki o'zidan chiqadiki, usul qavvaqtida bir odamning yunishi odatda bunday yub qo'ysak bo'lmaydi ekan. Bu normalde mi? Bak yuyunuşumuz çok gerekken diyen nemi çıkıdı o? Hükümcü çıkıdı. Çıkan dikken şu itibarıyla ölümalarımız gusül kılıştaki yüzü bütün beden yüzüyle birlikte hiç kana tövende değil tepsili. Hiç kana bir yakanması gerek. Şununla birlikte bu adamniki burnu ve ağzınınki yüzünü perziniki dairesinin içi için kirdi. Neymiş kan? Çünkü ağız ve burnunki yüzü bir taraftan zahiri azan. Yine bir taraftan o nima mahfi azan. Yuşurun azan. Yuşurun azan oğadaki kişi taharetindeki yüzüde bunu yuşurun yüzü sünnet oldu. Ama Allah Teala beş yoluna degendeken bu yer bir tarafta karsak adamniki ağzı bilen bir az sene çıkıp gülüp durdu. Ma bununki üzümçü şundaklık durdu. Tuğan dekken bu itibarla bu nimboldemde zahir olup şu Allah Teala'nın beş yoluna degen aşu ayetindeki hükmünün işi kirip bu bir ayrım eza oğandaki bu itibarla közü bilen bu kulak veren bilen burnundan ağzındaki yüzünü yuşundaki yüzüne ayrım perzik. Çoğu bunun kıldı o ne? Terk etti. Hem onun üstüge usul kılış vakti üzere bütün ezanın hemen yuş gerek dedi. Bütün ezanı dege bütün sırtı körünüp doğan eza oldu. Bütün ezanın içinde hazır diyelimizde burun bilen ağzının yüzü bu yüz taşkı ezanın terpili çoğu bir tarafta yok karayı. Kargandaki şu itibarla bu konu bölen ağzından bu burunun yüzüne katli yumsak katli nimamaydı o. Usul kıllığımız meyli er olsun, meyli ayal olsun, bu işkisindeki usul kıllığın yüzü itibarı çoğu edilmeydi. Şunun için katli üç tane perzi çok kılış gerek. Ama kişi tarafta ağzımın su eriş, şunu da burnumuzun yuş diyen gep bitti o sünnetti. O sünnette uyardaki perz tötti. Uyardaki perz demetti tötti. Hem de manada üç olup az sünnet olan usulündeki yüzde bulundu o perz oldu. Hem de bir usul kılışındaki perzi bütün bedeni yuş, şunun ağzını, burnunu yuştan ibaret olan üç nesnenin o perz. Bu üç nesnenin bağımlılığı perz o bağımlılığı. Hem de muş bir usul. Muşlu bir belki tuvaldık asas kırıp, onun kandikin, bunun dikin hem de muşlu asas kan aleti her kıl işler yüz bergen bolsa şunu kartta, onu kalda kıldı. Mesela ve isalul ma'i ila menabiti şa'ri ve in kasufe bil icma'i ve keza isalul mali ila asna'l lehyeti ve şa'ri. Şer dep şiir oldu. Şer dep ziber okusak uçağınıza çarş oldu. Şimdi bedeni kağını yuş, onundan başka sonraki yüzünü tük ösüdüğün caylağa neme kılış gerek, yetkizişçi gerek. Bedenin yüzüde mesela cık tük vadem oldu. Uya bir yer kep kalığa mesela aldı akıda gelecek. Muşanı eğer yetmekti dep da gumam kası aşan hemmini sıla birlep sonucu ötküzüşümüz uyanıcı yetkizişçi gerek. Ve eğer kendiki o tük ösüdüğün caylağı yüzüne koyup müştak adetlerin kısmı bozsumu deydendi. Yani Türkçe çıkılacağını çünkü bedendeki
sirtidan chiqadi. Chiqqandan keyin u yer yurishning o'zimi nima? Bir ijmoning o'zi nima u? Bütün ulamolarning barlik balki kelgan masalaga asosan bu vojibchi bo'ladi. Shuningdek, suvniki o'zining soqolniki orasiga va tufniki orasidagi o'ziga mana yuqorida chiqadigan joyga dedi. Va shuningdek shu shoshniki orilariniki o'ziga masalan bejili joyga hamma yerga soqolni bo'lgan bo'lsa u ham hamma yerning o'ziga orilariga suvni yetkazib rasmiy pok nima qilish kerak buni yuvinish kerak. Buni çok qilish kerak. Mana mushundoq bo'lgan vaqtida ondan keyin bu odamning o'zida bo'ladi o'chani o'zida g'usl qilganlikning o'zi rasmiy islom dinimizga ko'rsatgan ta'limotga asosan to'g'ri bir shakldagi o'zida buni qilgan bo'ldi u mana durust bo'lgancha bo'ladi. Bo'lmasa hargiz u g'uslning o'zi nima emas u durust emas. Mana hozir biz o'ylab boqaylik. İslam dinimiz 1400 yılniki aldıda, 1400 yıl aldıda. Mana kichik tarixni o'qidik. Mana tarix elish kerak, namoz, ibodat qilmoqchi bo'lsa deb, mana uniki ham meni farz, sunnat hammani o'qidi. Undan keyin hamda hozir g'usl qilishni o'qitamiz hozir, o'qitamiz. G'usl qilishni o'qitgan bo'lgandan keyin hozir mush e'tibor bilan hozir islom din 1400 yil oldida bir odamniki meni kishilarniki insonlarniki tozliqqa qanday ahamiyat berishni ustida allaqachon meni buni ibodatning ichiga kirgizib buni allaqachon nima qilib bo'lgan uni bekitib bo'lgan. Shunga dunyoda pokizlikni iborat bo'lgan va bundan boshqa bo'lgan rasmiy obdan bo'lgan madaniyatniki hammasini islom din borliqi uchun kelgan. Endi biz yashayotgan boshqa davlatlarga qarab boqaylik. Texi bularniki texi 200 yılının aldığı çelik ularniki g'usl qilish hattoki bo'lmaydi deb ömür bo'yi yurishmaydigan. Masalan, taraqqiyot topdi deb hozir qilayotgan. Va uni boshqa kunimizda ba'zi dinlarimizda qanchaki ömür bo'yi yursa, u eng ulug' odam bo'ldi deb paskil bo'lgan, mustaqil deydigan bir xil nima tushuncha bor. Mana mushu tushunchaga asosan bizniki islom dinimizning o'zi mana pokizlikdan iborat bo'lgan, mana mushu narsaga qanday ahamiyat beribdi, buning ustiga buni o'qimiz. Undan keyin yana payg'ambar alayhisalom tövəndə keladi. G'usl qilishning o'zi mana har haftada bir qator yurilish kerak. Qanday ish bo'lganida mana nima qilish, g'usl qilish sunnat bo'ladi, buning ustiga keladi. Ya'ni demak, islom din dunyoga tozalik, pokizlikni o'zini oldi bilan mana taqatgan va uni uchun yaygan kishilar bu. Endi keyingi davrimizda hem de Allah'ın neymi söyledi, qanday qildi mo'min musulmonlarning o'zidagi mushtaq kamchiligi bilan mushtaq har holatga tushib qoldi. Tushib qolgandan keyin endi qo'pib, butun naskaramizni madaniyat deb kelsa, shu bizning boshqa kishilarniki madaniyati shuniki katta ekan deb boshqa bo'liqliq. Endi musulmonlarning o'zi men musulmon deb turib, mo'minlarning o'zi mo'minman deb turib, ashligi qatorida bu odamning o'zi axloq, ibodat va uning boshqa muomala va mushundaq ishlarning jihatidan nihoyat nima qilib ketdi, chekirib ketdi. Chekirib ketgandan keyin bularniki bilan Alloh taolaniki bilan yer sharidan iborat bo'lgan bu yerga xalif bo'lib, o'ziga vakolatan mana u yerni boshqarib qilishga layoqati tushmadi. Tushmagandan keyin ondan keyin buni qarshi shundoq yov dushmanlarni akirib, shu bilan uni uchun musallatchi qilib qo'ydi. Shuni xar qilib qo'ydi. Buni bilan ondan keyin musulmonlar nima dedi? Musulmonlarni pasqina, madaniyatsiz, xor hayvan o'xshaydi deb saskirib ko'z ilmaydigan bunda bir odat tushib qoldi. Asli Qur'on hadisning o'zi bundaqchi emas. Hattoki bizniki kundalik qilayotgan ishimizdagi birsi 5 vaqt namoz. Mana mushul 5 vaqt namozga mana qanday qilamiz mana 5 qatim yuz ko'zimizni yuymiz muayyan joyning o'zini. Mana mushu islom dinimizdagi ne kadar meni tazyiqqa ahamiyat berganligini mushuni ko'ramiz. Hattoki 100 yilning oldida bu taraqqiyot topdi deyotgan davlatlarniki aşağı qarag'an vaqtida mana hozir deyotdi. Ularniki podshosiniki saroyning ichida uburni yo'q ekan. Shu uburni yo'q ekanki, ne kelsa uni cho aşağıda cho qiladi ekan. U uxmaydi ham aram paskil uxmaydi u dinga e'tiqod qilmagan ekan. Endi uningda boshqa xristianlarning buni o'xshash undaq bir ahkam tarafdan, shariat tarafdan bundaq bir unchalar inchik bilasi yo'q. Men mush e'tibordan ularniki hattoki yuvinsam en nim bo'ladi bu paskillik, dövmedilik ep keladi deydigan aşağı bir tushuncha bor ekan.
Bularniki musulmonlardan ayrışıp bulup bu musulmonlarniki meni Endelis hazırki İspanya'da bir 300 yıl etrafında meni hakimiyet tutup u yerden ayrışıp andikin o ilim nemi ekan, meni haq ekan, noto'g'ri nima ekan, tozalık, pokizlik nima ekan, Marx bo'lib degani andiki bu ballarni evet yani o'qib başta çok kan. Uniki bu o ilimni o'yib Andiki musulmonlarni andikin o'z ichiga layoqat bo'lmagandan o'z ishini bir-biri so'qishtirib bir-birisi o'ltirishib, murtad, makofir deb bir-birisiga kelib unmay, men Alloh Qur'oni Karim payg'ambar medisi birlik bo'linglar, ittifoq bo'linglar desimi, unmaymish taqqandikin anadikin bularniki o'zi mana nimani qo'liga tushib ketdi, mustamlika kofirlar qo'liga tushib ketdi. Eng ichilish. Mana bu 300 yil atrofida mana Andalus tarafniki o'zidan Aşağı 300 yıl etrafında aş padişahının üzü aşağı veyran buluşu, şu çağımızdaki Endelis'teki aş vakti üzüdeki bir kança nimetliğe emirlik büyülük ketken. Paçılık ketken. Paçılık ketkendeki bunu bu ganimet bilip bu Hristiyanların üzü andaki bu yerge bir aklı ucum kırıp andaki hemen erip bazı Müslümanım koyduğun aşağıda kırıp taşlar hemen kıvattı. Müşidak çok iş. Qachoniki Qur'on yetishkirsa uni amal qilsak, nemisi ashta desak, u chog'imizda bizga Alloh taoloning mana nemisi yordam keladi, bo'lmasa shu kelmaydi. Ya'ni demak, islom din qandoqki bizniki kunlik va uni boshqa ibodat masjidlar ro'yi tarafda pokiz bo'lish tarafda uni buyurgan bo'lsa, mana zohiriy tarafdan tozlik qilish tarafdan mushlug'ini qonana buyurgan. Endi xo'sh, ayollar masalasiga mana ayollar masalasi o'zida والمرأة في الاقتصاد كالرجل ولكن الشعر المسترسل من زوائبها غسله موضوع في الغسل değil. إذا بلغ الماء أصول شعره يجزئ بخلاف الرجل. Endi xo'sh, yuqorida g'usl qilishlikki farz ekanligi, ya'ni g'usl qilishlikki farzi qancha ekan? 3 va uni boshqa butun tukva yo'q, ya'ni hammani yushgan. Unda vakin asosan nima? 3. Şu olgandikin bu çağımızda ayollar qanday qiladi? Ayol zoti o'xshash. Lekin ayollar erlarga o'xshamaydigan bir taraf bor. O qavun ayol kishining o'zi g'usl qilgan vaqtida, g'usl qilishning o'zida kishi o'xshaydi. Kishiningki o'zi qanday bo'lgan bo'lsa, ayol kishi shunday g'uslchi qilishi kerak. Lekin ayollarniki nima bor? Chunki islom din yengillik va osonlikniki nimasi o din. Mana bu e'tiborlar mana ayollarniki sangılap tuğan ürünü çaştın sangılgan tüşniki üzü onu yuşniki üzü usul kışta kuyuluğucudur. Yani usul kamışsıma usul kavakta onu jumusun çok boludur. Mesela sangılap kalan ürgen çın ürgen çaşı olan bolsa onu jumusun çok boludur. Kaç aneki sonun gözü şu ayandaki ay çeçeniki yıldızgan tiki yetken bolsa bu nime o kipaye. Bu başka yani beşim çuğup o yerine ürgen çaştın üzerine bu katli yumsam çok olmaydı dişinin nimisi yok o yerden acı yok. Ama kişinin hilafı. Kişinin hilafından ki kişilik aşağıda çeçi olan bası yürüp aşağıda çaş kıptı. Kıkan bolsa uçağımızda kişinin üzeri cezmen o çaşın üzerine resmi çoğup bütün bedellerin hem de juğan tek çaşın hem de çoğu yuşçu kirin. Hem de hazır bu meselede ayallahu uzat yündüm deptim kahvaltıda bütün çaştım tad yüzüp başta kıldığım bir iş var. Yani o vaktin gözüde ayallarının yüzündeki çeçeneğini kılıç için yiyelim binası koyup kuturup müştak kaçtı olgan iş var. Yani bu itibarla uçağın avam ubdan yakşı onda iştikçi kir olmaydı. Hazır hem de jüp doğmuşsa yani çaştı tat hemmesi bir hayatın içinde müştak buzulup her kıl adet boğan oldu. Ama şundak olsun mu ayallığa iğir keldi der. İslam dinimiz müştak yürüyen çaşı olan bolsa onu alaylı çoğup başkadan jomusum onimao ay çoğup apır jomusuma at çaşındaki tige yani terinin üzgü su yasıyla uçağımızın bolu da yani İslami şeriat taraftan bunun pakiz oldu yani usul kıldı defnim kılımız bunu ataymayız. Mene bu gapning üzerine zikr kıldı Gunyatul Fuqa diye Adem'ninki kitaptaki ilgisi olan Adem yüzdeki Gunyatul Fuqa diye kitap şu buştak dedi. Şunu da mene muhit deydigan mene fikri mezhepning yani mezhepdeki muhit deydigan bir nimesi var kitabı var. Şu kitapning üstüne dedi ki bir Adem kaçaniki çeçini yürüptü. Ayarladı. Çeçinin yürüptü kandaki bu işini Aleviler ve Türkler kıldı. Hem de Alevi degenin gibi
Alevi degan gapning o'zi Ali roziyallohu taologa mansub bo'lgan kishiki, ularniki o'zi Ali roziyallohu taolo xudo deydi degan, iloh deydi degan. Hozirgi kunimizdagi Aleviylar bor. Qizilbosh deymiz, bize cem'i deymiz, mayadaki nimesidir. Mana bular nima bo'ladi? Aleviy bo'ladi. Aleviyniki ichidagi Shi'aniki bir tarimi bo'lib, buniki eng ashaddiy mana ulul ketgan firqaniki o'zicha. Bularniki o'zi nima? Bularning o'zi ozg'un nimalar u firqalar. Ezib ketgan nimalar u firqalar bo'lib, bu Shi'a nimaniki Ravofizniki eng chekida eshib ketgan nima u farq. Buni jiq o'lmalarimiz o'zi asosan bunu İslam diniga mansubchi emas deb nim qiladi unuga qaraydi. Chunki ularniki qilgan ibodat, qilgan ishlarning o'zi hech qanday vaqt o'zida Qur'on hadisga kelgan hech qanday emas. Asosan buning uchun o'xshamaydi. Namoz o'qimaydi, bir ishni qiladi, ashta qiladi. Uning uchun bular nima deydi? Shunga ularni Alevi dedi. Endi mush Alevi oniki odatda u erlarning o'zi chechili mushta uyurib olgan. Bunun başka Türk milletlerinin özü şu devrin özüde erlerindeki küpünse çekilmişler işkiga ya bir qancha yürüp ya birga mi o qo'ygan işte adeti çok bakın. Muşunda qolgan bo'lsa, ya'ni ma adamniki yaşagan davri mana hijratniki 700 600 650 yıl mana 700 yıl atrofida yaşagan adam. Yani ilk ketgan adam bu vafoti 705 yıl vafot bo'lgan bu Qashqarlik adam. Shu vaqtda bu yerdagi ahvol shundoq ekan. Turklarning chechib olmishdoq ekan. Mushundoq bo'lib qolgan bo'lsa, bu odamniki o'ziga mana chechiniki o'zini mana shu yush shu kerak. Buni da yine ixtilof bo'lib, u chog'imizda shularni chechina qattiq yuribdi. Yurayotgan bo'lsa, u chog'imizda şu çaşniki aşı tik su yetkizиш kerakmi yoki yetkizilsin bo'lamdi degan masalada nima qilib ketdi? O'limalar ixtilof çok qilib ketdi. Buningda İmam Azam rahmetullohi alayhniki rivoyat qilgan bir rivoyatning ikki rivoyati bor ekan. Bir rivoyatning o'zida qat'iy undaq odamlarning o'zi u chashniki o'zida yurgan chashning o'zida har kishining o'zi qat'iy uni cho'g'imiz bo'lmaydi. Cho'g'ib hammani badani yo'g'anda yurish kerak debdi. Yine bir rivoyatning o'zida undaq qilmasa bu çok bo'ladi degan rivoyat ekan. Lekin Sadr Shahid deydigan men katta bir olim bor, mujtahid. Men nimani Muhsar Voqaya, Shar Voqaya deganidek ashta kitobning sharhi degan Sadr Shahid deydigan ashta bir nima bor, olim çok bor. Muhammad ibn Mahbubi deydigan. Men mush odam debdiki, jazman kishining o'zi ashta chechin uyurib olgan bo'lsa, şu sonraki üzerine şu erkisindeki çeçeneki ağırlık yetkiziş çok gerek. Başı ağırlık yetkizip başı resmi bedenini juganda kaç çaşlı jubisan ben pakiz olmaydı o. Der ben müştahını kıptı, ravayet kıptı. Onu asasen hem de bizdeki hazırken ben Uygur milletindeki adette erkisindeki çaş koşuşumuz yok. Çaş koygan bir iş yok yani. Bir kişi vaktimizi çaş koysak mı şunda üst kesime atanemiz onu koymaydı. Çünkü devrimizde nimuk getdi hazır çaşını koyduğun bunda bir adet olmuş get. Bunun başka ademde gayri millete okşar yüzüne çıraylı könüp ketip olağı hem taraftan bizden ayıptan ilgar millet ilgar ketedip ben onun doğru ha müştak çaşını kılğanга çaşının üzerine kendine dak bir uyurup koyduğun bir adet çok var. Bunu bizim Uygur'un içinde bu chetelde o işte kılmaydı digeri çok olmaydı. Eğer müştak olup kalgan olsa cezmen unda bir erliğimizi usul kahvaltısında cezmen o bedenini mi kılıç kerip onu o bedenin üzerine yürüyüşle birlikte çekenin üzerine çöküp hem yani çok parçası yürüyüş çöker. Lakin ayallah mesleki Allah yani İslam dinimiz bunu asanlıkla kırıp o çökümüzün bunu da tikke yetse başındaki asas yapı teri kısmının üzerine su yetse boludu depnim kıldığı kardı. İmraatun irteselet. Hel tetekellefu fi isalil ma'i ila sukbil kurti. Kale tetekellefu fihi kama tetekellefu fi tahrikil katemi. Bir ayol endi g'usl qilibdi. Yani g'usl qilmasa bo'lmaydigan. Juyunibdi. Juyunsa, ana shu ayolniki mana suvni o'ziniki yengiliginiki tuyishga yetkazishga majbur qilinadi. Majbur bo'ladi bo'lmadi. Endi ayollarning odatda yuzi qo'lig'ini tishib, uniki unaga u yerga bir yengillikda binaskarning o'zini halqning o'zi solgan gap bor. Solgandan keyin uchanizda usul qavatida deydi,
shu ayollarning o'zi shu qo'lig'iniki tuyishguniki o'ziga suvni yetkazmasang bo'lmaydi deymizmi yo butun badan shundoq yuk qilsa kifoya qilamdi deydi degandan keyin mana o'shanimizda dedi imom muhammad rahmatullohi alayh tatakallafu fihi kama tatakallafu fi tahrikil xotami mana bu ayolning o'ziga kulfat ya'ni majburlanadi ya'ni rasmiy ish harakat qiladi bu ayol shu nimada shu yengilniki tuyishigida qanday qiladi shu mushtaq qilib uni chiqirib o'tmi deb yengilni chiqirib orliq suv yetkazib mushtaq kulfat ishini cho'q qiladi qandaqki o ayolning o'zi qo'lidagi o'zini midirishdi ashtaq qildi qo'lidagi o'zini midratgan vaqtida oyisiga maysiga midirtib shunday jafo tortib shundoq harakat qilib meni mushtaq qildi anda o'niki qo'lidagi mushundoq bir yengillik binasib qolgan bo'lsa u qo'lidagi tuyishigini men olmay turib nimani yengilni o'zini midirtib so'lchu kirmidi deb mushtaqchu qilishchu kerak deydi nimishqa chunki alloh taolo va in kuntum junuban fattaharu dedi agar sizlar junub bo'lsangiz pokiz bo'linglar dedi pokiz bo'linglar degandan keyin bu odamni o'zi asl yo ayolning o'zi qo'lini tashmas vaqtda hammasi nima birti endi tashkandan keyin u quloqniki teshilgan yani o'zi badanniki zoyi tarafga aylandi zoyi tarafga aylangandan keyin shu u ya'ni jazman nima qilish kerak deymiz uni yuvishchu kerak deymiz endi yana birisi bir ayol g'usul qilibdi va jazman qapqapdi bu ayolniki tirmoqlarida bir xamiki u qurib ketdi endi qurib ketgan xami qapqapdi qapqagan vaqtida u ayolning o'zi qanday qilibdi g'usulchu qilibdi u chog'da durust bo'lmaydi bu ayolniki g'usul qilganligi nima emas u durustchu emas nima emas g'usul qilmaydi bo'ldi ya'ni shu ayolning o'zi xami yug'uribdi ekan xami yug'gan vaqti o'zida bu ayolning bu tirmoqniki meni xamining o'zi ya u ya bu ya xami o'zi qilib ketdi qilib qolgan bo'lsa u ayolniki g'usul bo'lgan bo'lsimi u ayolniki g'usulchi emas uni boshqadan qilishi kerak boshqa g'usul qilishchi bo'lmaydi va agar qilib qolgan bo'lsa kir tirmoqniki nimasida shu ayolning tirmoqlari kir qilib ketdi kir qilib qolgandan kirni chiqarolmay ashtaq qilgan bo'lsa u chog'imizda bu ayolning o'zi shu vaqt g'usul qilgan bo'lsa bu g'usulning o'zi nima u kifoya ya g'usulning o'zi nima durust nima uchun uni durust emas buni durust desa chunki ayolniki qiymiy yug'an vaqtida u bedanda u tirmoqda bir yer qilib qolganligi badanniki sirtidagi badan chiqqan narsa emas badanning sirtidagi kelgan narsa kelgan bo'lgandan keyin ayol bo'lgandan keyin inson bo'lgandan keyin sirtga kelgan narsa har qanday odam uni chiqarib qiladi uni chiqarish kerak endi ayolniki qo'li endi tirmoq yabiyaning o'zida kirib ketdi kirning o'zi sirtga kelmay shu badanning o'zida bo'ladi badanning o'zi chiqqan narsa hammasi pasqinchi bo'lmaydi bu e'tibordan shu kirning o'zi shu ayolniki badani tug'ilgan narsa bo'lgan ekan mana bu e'tibordan agar ashtaq g'usul qilgan bo'lsa u chog'ni bo'lgan bo'lgan bo'ladi durustchu bo'ladi boshqa g'usul qilmasimchu bo'ladi deydi mana mushu gapga asosan zamonimizga ishlatayotgan ayollarniki mana masalan qo'liga nima qilgan xina deymiz uning boshqa tirmoqqa nima qilgan hozir shundoq jiqib ketdi u shundoq sugab yuz ko'zlama hozir sugab shu holat yetdiki yuzniki asli terisi qo'llanmaydigan bir holat kelib qoldi mana ba'zi nimalarni ko'ramiz shundoq mazoqni qilsa mundoq uribni qilsa shu kuldak shu to'pidak tushganligini ya'ni demak ayollar bu daraja qildi agar shundoq bo'lib qolgan bo'lsa bu gapga asosan undoq ayollarning o'zi g'usul qilgan bo'lsa g'usuli durust emas u ayolning o'zi jazman agar ashtaq qilib qolgan bo'lsa agar shu bir yeri yoki tirmoqi bilan surkab ashtaq qilib qolgan bo'lsa u chog'imizda bu ayolniki g'usul bo'lmaydi agar namoz o'qib qolganmiz namoz maqbulchi emas u ayolning o'ziga agar buni bilmagan bo'lsa o'choq burun o'choq bir gap agar bilib turib anglab turib agar mushtaq qilgan bo'lsa o'choq o'zida bu ayolniki namozi va qazo ishi hech qanday vaqtda maqbulchi emas qaytadan g'usulchi qilish kerak badliki butun shu nimani surtadigan narsani hammani chiqarib etib pokiz qilib oldiki g'usulchi qilish kerak uni shu bo'ldi yastavi fihil madaniyyu val qaraviyyu deydi mana
beraber oldu. Bu meselenin üzerinde men şehirlik ayal bilen, şehirlik kişi bilen, men yezdilik kişininki hemmesini men beraber. Yezdilik çünkü bunun beraber oldu degan gapimizni yezdilik ayollar, yezdilik kişilarning o'zi ko'pincha vaqtimizda ham terakchilik, chorvachilik ishini qilaman deb, u yer qo'llari kir bo'lib, qishtaq cho'q qiladi. Ammo şəhərlik şu adamlar, şəhərlik kişilərin özü o işni qılmağandakı o köpünç vaxtınızı pakis götürdü. Unda olan ki, bəzi ölmalar bu məsələninki üzrə şu şəhərlininki üzü acıdaq bu qalğan bolsa, kir biləsi qalğan dursup olmaydı. O kirin həmini yoxdur etmiş gerek. Eğer acıdaq dursup qalmasa, qalğan tarihimiz başqaca eriş gerek de var etki. Lakin Muhammed Kaşqari degan adamın özü bu nima deydi o? Bu ikisi oxşar. Duruşçu boludu. Onun farkı yok dedi. Dedi ulanın bəzisi mana qarbi yezilik adamlar için, şəhralık adam için aşında tırmaqları uyarıya kirib qalsa mı durus. Onu ikki qata uzuq qılmışsın boludu. Lakin medeni adamginin bolmaydı, şəhərlik yaşavatqa adamga durus olmaydı depço bəzəlmişlər depti. Lakin köp sanlık adam bundaq emas. Oxşar. Men şəhərlik olandım, men yezik olandım. Her ikkisi aşında tırmaqdan kir, müştaq bilas kep qalğan bolsa, uçalınızda nima o? Durs usulununki üzü. Dep çok qaraydı. Çünkü yezininki üzü, yani köpünç vaqtın üzü de işlep, onun imkandikin bir kadar paskan olup kir olan gel. Şəhərin üzü işlep geldiki pakiz olan gel. O şəhərin pakiz olandaki kir olan eyip. Eyip olandaki bu itibarla onu qaytıdın jümlesi çok bulmaydı o. Usul kığını çok durs emas. Dep müştaq çok qaraydı. Yani demek İslam dinimiz usul kırış ahkam meselinin üzerinden alaylı imkanı kılmışlar. İnç meselesinde ehemmiyet çok berişti. Benim muşu gapni anlığa eten. Hazırkı işletivatkan meyl er olsun, ayal olsun, yüzüneki, bedenindeki, rengindeki yüzün tersini sırtıgan her kanda bir nesli mesela bu meyli terini yumuşatsın, ya korkunu yoğatsın, ya bir iş kılsın. Her kanda bir nesli rengindeki ünü kırıp, 12 əsli ters qalmağa vaxtı üzrə qalmay, mənə əsli yoxab getib aç taqlaması, bundaq bir ədəmdəki tərət ağını əsli durus eməz. Nimişqa? Tərət yəni bütün yüzün həmin bir tal qep qalsın durus olmaydı. Hətta usul qilishin özü niməsi o? Durusçu eməz. Onun üçün bu İslam dinimiz bununki üzüge nimeti de onuğa qaytidin usul qilishçu kerək. Dəbçu bək etdi. Əmdi ayallar məsələsi men müşavirlar nima qildi, müşahidlik tugdi. Hem de aklop, hem ayarlamaz, erlemesiz geldi. Hem de gusül kışınızı bütün bedeni yüştü. Bütün beden degen gep, yani asli Allah yaratkan beden degen gep. Onundaki biraz kuşvagan olsa, o asli beden çok emez. Hem de şunu da kişilik kurup, yani kişilik müşavirlik, azasındaki üzerinde nemi kımmaktı, mesela hatmı kımmaktı. Hatmı kımmagan olsa, hatmı kaniki, töpüdeki aş teyrinin üzerine, nemi deydi aşağıya? Qulup deydi. Yani aşağıdak bir halet iken, yani xat muqam bir halet iken, xat muqam bolsa emas uç qolu deyil, xat muqamga vaqtın üzüde, bununki terimiz yeppalı yani. Yeppalı şu vaqtın üzüde, qandaq boludu dese, men muş adamın üzü eğer qaçani usul qilib qolgan bolsa, sonunki üzüne terinin işi kürgümüzgen bolsa, ularning ba'zi durus, usul qilgan nima? Durus. Yani usul qilsa o pakiz oludu deymiz deydi. Ba'zan durusçu emas. Durus emas degan gap nima? Madem üstünde deydi ki, mana Muhammed Kaşqari degan adamning o'zi bu eng yaxshi gapmish o deydi. Nimishqa? Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda fattaharu dedi. Ve pakiz nim qilinglar, junglar dedi. Mana o joyniki o'zining, o adamniki o sakmı qilmay ashtaq qilganligidagi o'zi bu yüzün. Yüzün bo'lganligi o joyniki o'zi badanniki zoyi tarafga nima qildi? Qaraydi. Qaragan bo'lganligi uni jazman nima qilish kerak? Uni yuvish kerak deydi. Bu eğer çıkıp kalgan bu çıkan bolsa o adamın suyudagi çıkıptı. Yani teres sındırıptı. Sındırgandaki hatta ürülüptü. O neminiki şu sonraki üze, suyuduğun üze o er kişilik kol püsüde turup gitti. Kol püsü turup gitti. Yani kişi terekkanda suyunun üze şu vakti üzere sırtı çıkmay. Ayılık terinin içinde aşağı turup gitti. Turup kalgandikin bu adam teret etti. Teret ağadı kandakıp demdi. Tarihten çıkıp gitti. Çıkıp kalgan bolsa, uçağımızda bu adamın geldiğine bütün ölümalarımızın ittifakı olan tarih eriş vacip. Unda namaz duruşçu olmayız. Müşüden mesele.
Endi xatmi qilishning o'zi islom dinimizning nima vojib. Bu shuningdek islom dinimizniki nemisi shuari. Ya'ni musulmon bilan g'ayri musulmonniki o'ttirisida farq qiladigan birdan bir nima o omil. Bu shu. Mana shu hozir g'atmi qilib qimmatni qarab baqqanlar deb ashta nim qilgan ish bor, biladigan shu ish bor. Chunki kofirning o'zi unda bir odat bo'lmagani kofir bo'lgan odamni bilmaydi. Ammo musulmon odamni shu bu payg'ambar sallam muslim payg'ambarlarning sunnati ekan deb buni shu biladigan ekan. Bu e'tibor bilan har qanday bir odam men musulmon bo'lgan ekan bu xatmidan iborat bo'lgan bu ishni shu qiladi. Endi yana bir masala. Bir odam g'usl qilibdi. Qilib bu odamning tishiniki orlig'ida tam ketdi. Endi g'uslda og'zini yuvish farz. Og'zni yuvish degan gap sunnatda qo'shib emas. Pokiz qilish kerak. Og'zining ichidagi ashtaq kirib qolgan tomoqniki ushaq nimalari kirib qolgan bo'lsa, uni chiqarib pokizga shu bo'ladi. Undan bir narsa qilib qolsa pokiz bo'lmaydi. U shubhatib turib qolsa og'zi jumabdi deymiz. Unda o'lki bir odamning o'zi g'usl qilibdi-yu, lekin g'usl qilgan vaqtida og'zi suv erib, tishiniki suv erib ekan. Lekin tishiniki orlig'ida bir yemak qilibdi. Yemek qilibdi, bundoq go'sht yer bir narsa, bek nima ekan, zichkan. Mushundaq bo'lgan bo'lsa, uchan qanday bo'ladi desa, bu o'limalarning ba'zi shunday dediki, agar bu tishiniki orlig'idagi bo'lgan yiliq yemekning o'zi mana puchoqniki miqdori sal cho'g'roq bo'lsa, qimmatsa puchoq, ya'ni mashdan sal cho'g'roq bir narsa bo'lgan bo'lsa, bu odamniki g'usl qilgani durust emas. Boshqalarga nima qilish kerak? G'usl qilish kerak. Va dedi ular ba'zisi. Ama onu da töven bozuşu durust yaptı. Durust yaptı. Maç deyilem de puçak. Hem de ularınki ben şuna yaptı. Eğer o kişinin ağırlık hep ağırlığı bek kattıkken. Mesela şundak yılık kujulgan. Mesela kişinin ağırlık kujuk. Ben muştak kalan nemiken nesiken. Bu nait kattık. Nem kattı onu. Bu şundak kujup açtak ki bek çinken. Mutlak. Bek çinken ki o ne bulmaydıken o katta o yumshab bundoq qilmaydigan. U chog'imizda bu odamniki qilgan g'uslniki o'zi nima emas, o durustchu emas. Nimishqa? Suvniki o'zi shu odamniki men shu joyniki o'ziga imkoni botilxun nima qilmadi u yerda yetmadi. Yetmagandan u chog'imizda nima emas, durust emas. Chunki odam otishning nimasi evasi bo'lgan gap. Evatmay qattiq gap bu deb olmay, masalan, usqonga bir narsa kirib ketdi orliqqa. Qirib qolganmiz qattiq qo'ygan bo'lsa, uchangiz bu odamning o'zi tarat olganmi, g'usl qilgan bo'lsa, g'uslchi tursin. Uni o odam chiqarib etib, uni qaytadan tarat yoki g'uslchi qilishchi kerak deydi. Endi bundan endi tishiga, masalan, hozir davrimizda burun davrimizda tishiga masalan oltin bir narsa kerak deb qo'ydi. Tish soliti ya'ni qo'ydi. Uchanizda buniki o'zi, ya'ni ba'zi o'limalarimiz aş g'usl qilib ben pokiz vaqtda qildirish kerak deydi. Endi ba'zilar o'zi bu ishning o'zi zarur bo'lgan ekan, ham buniki o'zi undaq evet qilishdi imkon bo'lmagan ekan. Agar u tishniki o'zi ep-sep undaq qilgan bo'lsa, evet shu kerak. Agar olmaydigan shaklda bundaq qotgan bo'lsa, men u qanday qilish kerak? O zarur bo'lganligi chiqarish imkon bo'lmagan ekan. Islom dinimizda tasdiq bo'lmagan ekan. Bu e'tibordan u nima bo'ladi? Durust bo'ladi deb nima qilib o qarang. Hozir tishniki nimasidan hozir davrimizda noiti va taraqqiy qilib ketdi. Har xil yangidan tish solgan, qoplaydigan, zamaska qilgan, deganidek ashtaqa bir narsa kerak bizga. Mana bunda qilib qolgan bo'lsa, uchani zarur bo'ladi, uchani nima durust. Bana demdi, tishining orlig'iga kirib qolgan o'zligida kirib qolgan narsa degan gap. Qattiq. Uchanizda bu chiqish imkoni bor turqun, uchanizda nima bo'ldi? O odam nima qilmagan ekan, uni chiqarib uni qildigan gap odatdaman. Unda o'niki uchanizda o odam tarat eg'allig'i g'usl qilib durust emas deydi. Endi muhit deydigan mushundaq bir nima bor. Meni fikr bir kitob bor. Biz yuqorida Al-Muhit degan Al-G'uniyatul Fuqa degan kitobning kim ekanligini u yerda kitobning 5-chi dedik. Bu odamni dedi, men shu kitobni foyda, bu kitobni nima qildim, uni yozdim dedi. Endi degandiki Muhit degan bir fikr kitob bor, Hanifiy mazhabning. Shu kitobningki egisi bo'lgan odamning o'zi
Mana bunda debdi. Kaçaniki şu adamniki, g'usul adamniki, bedenniki zahirda bir nimeniki, mesela beliqniki bir tersi o'tdi. Mesela beliq dengiz tushibdi. Ya binasiga beliq tersi bu adamning terisidagi zoirga chopishib ketdi. Yoki u bir yasalgan, bo'yalgan bir non bor ekan. Kuzilgan, qattiq bir non bor ekan. Bu nonning o'zi u yerdan ketib ketdi. Bir adamning shunda qattiq. Shunda ayolga beliqniki terisi bu ashulaq u odamning terisi ustiga chopishib ketdi ekan. Chopishib kelib, o'shda turib ketdi. U odam g'usul qilibdi, tarat etdi. Shunda qattiq bir non bor ekan, u narsa yo'q, u yer chiqilmay ashta cho'kib ketdi. Qilib qolgan bo'lsa, u odam mana g'usul qilibdi yoki tarat olgan bo'lsa, suvniki o'zi shu ya'niki taxtiga suv yetmagan bo'lsa, u joyda bu tarat olgan nima, olgan g'usulning o'zi durust olmaydi. Boshqadan shu erish kerak deydi. Endi shunga o'xshash, mana shunga o'xshash qurib qolgan bir kir burunda. Burunni hamma yeri yuvish kerak. Bunda emas, hech qanday bir yeni qilmang. Ammo burningizni bir narsa qattiq qaqash. Shunday qattiq ekan. Men mushundoq bo'lgan bo'lsa, o'changizda bu odamning o'zi ash binasi ko'ksan chiqmabdi-da, chiqmaydi ashtaq bunda qo'yib yoki qaqashlar binasi qilibdi ekan. Qolgandiki qattiq ekan. Bu narsalarning o'zi chiqolmaydi, g'usul qilib ashtaqan bo'lsak, o'changning o'zida bu odamniki olgan tarti nima g'usul uchun tursiniz. Chunki burunninki yuvishlik o'zi nima o? Farz. Ammo taratda nima o? Sunnat. Sunnat bo'lgandan keyin u e'tibordan u yoq qilib qolsa tarat bo'ladi. Lekin g'usulning o'zi nima bo'lmaydi? G'usulchi bo'lmaydi. Tarat g'usul bo'lmaydi. Endi yana bir masala. Yani şart. Yani far'iy masalaga so'zlayotdi. وفي الذخيرة في مسألة الحناء والدرن والطين يجزئ وضوءهم للضرورة وعليه فتوى. Endi zaxira deydigan bir kitob bor. İmam yani Muhammed Kashg'ariy degan odam shunday dediki, zaxira degan kitobda bor hinna masalasida, ya'ni xina shunda kir loy masalasida. Bu yerda bunda deb bordi. Kifoya qilib bularniki olgan tarixi, zarurati, jahdi durust. Ammo usulchi durust emas debdi. Ya'ni bir odamniki ayollarniki xina qo'yibdi. Nimaga? Qo'liga oyat bo'lmaydigan xina qo'yibdi. Shunda u ayolniki badani ba'zan bir yerda kir bor ekan yoki loy bor ekan. Endi bu kitobning deyishicha bu ayolning o'zi u taraf olmasa, u uchun bo'lmaydi. Chunki namoz o'qish nima? Farz vaqt tutmaydi. Men bu e'tibordan o'chad ashta olib qolgan bo'lsa, zarurat jahdidan nima u durust. Chunki islom dinimizdagi bir qoidasi bor. Az-zarurat tubihul mahdurat deydigan. Ya'ni az-zarurat tubihul mahdurat degan gap, men zarur ish bo'lib qolgan bo'lsa, islom dinimizda manhi qilgan ashundoq cheklangan ishning o'zini durust aylantiryapti degan nima u gap. Unda o'nkin asli yuvish masalasini o'zida kir yoki xina mushtan loyib qolgan bo'lsa, o'shanizda qilish kerak. Lekin shu zarurat bo'lib qoldi dema. Agar an yuyman chiqirmansa ayolning o'zi badani hammani bir tar nim qilib qoyitib shunda jafo tortib ashtachoq qilish kerak. Shunda endi loyga emas o'xshamaydi, qattiq loymi bor. Kirmi shundoq. Unda o'nkin bundoq vaqt o'zida bu nima o? Tarat durust, ammo g'usul qilish durust emas. G'usul boshqacha qilish kerak debdi. Va agar u odamningki putida bir yeriq bor ekan, yerib ketibdi. Mana shu yezil u yerda ba'zi odam topqanlar yerib ketdi, put qo'ldirib yerib bo'shtab ketdi. Ham yerib ketgandan keyin shuna bu odam shu yerib ketgan joyning o'ziga ishyog yoki marham bir dordek binaskarangchi u yerga qo'yibdi. Ne qo'yibdi. Agar u odamga suvni yetkazib zarar qilmasa, olgan g'usulat, olgan taratni dursiz. Agar zarar qilib qolsa, ani men ish yog'ni yo dorining o'zini men evassam, men zarar qiladi. Tixima kasalning o'zi ovib, men ishni shu qilolmasib qolaman degan bo'lsa, o'chaning o'zidan bu olgan bu taratning o'zi va g'usulning o'zi nima ekan u durust deb mushtaqchi deydi. Chunki zarar qilgan bo'lsa, har qanday narsa zarar bo'lgan bo'lsa, men
tayammum qilgan vaqtida u odamga suvniki o'zi zarar qilsa nima qildi o'chanda suvniki o'zi zarar qilgan vaqtida taratlanmay ya g'usul qilmay tayammum bilan cho'pildi unda uni zararning o'zi bu nima emas u odamniki o ishni to'xtatib qo'ygan sababchi bo'lolmaydi sababchi bo'ladi endi va insonun mai ila dahil surrati fardun deydi suvniki kindirdiki ichiga yetkazish farzdir deydi ters ne shunga vaqtida jazman har odamning o'zi kindigini alaychi qo'lni shangni qilib yuvishi kerak chunki nimishqa chunki kindigning o'zi bu yilqi ichiga bunday kirib olgan badani sirt bo'ladi sirt bo'lgandan keyin sirt bo'lishi e'tibordan oyatdagi fattaharu degan oyatga asosan pokiz bo'ladi degan gap ashta ya'ni tahim u yani nima qilingan jumla degan gap bu e'tibordan u yani jumsaqchi bo'lmaydi وكذلك الاستنجاء بالماء عند الغسل وإن لم يكن عليه نجاسة. Şunu o'xshashtir, istinjo qilib suv bilan g'usl qilgan vaqtida ish shundoq bo'ladi. Endi istinjo qilgan vaqtida qanday qilib istinjo qilgan vaqtida shu jug'an vaqtida istinjoda suv bilan jug'an vaqtida ish shundoq bo'ladiki, shu oq a'zoniki shu bütün neskerenlik hemmisini işçi tat parçası yüz kerak. Kolumuzu bundan jub koysak jub olmaydı. Çünkü o yerdeki mekkatniki ayerdeki tırvatkan yerdeki çıkan nerse uçanızda her xil boğandıkın ağırlık bir yer kep kalıdı. Onun için onu cezmen ras alaydı. Parçası yumsak jub olmaydı. Jub olmaydı. Eğer uyanı jumbay eğer cık bir nes kep kalgan olsa bir direm cık nes tertemez. O kanımızda oldu. Ama onu da töven bolsa ep olup mesela o resmi diyeceğiz olduğundan okumadan ki o nima o durçu oldu. O eğer kendiki o adamın üstünde diyecek çok bulmuşsun o. Deylendi. Adamın üstüne nicaset çok bulmuşsun değil mi? Hem de o adamın nicaseti yani nicaset hükmü. Yani o adamın üzerine paskıllık diyen nes bulmuşsun mu? O adamın Mekkat'ın içindeki Mekkat'ın etrafındaki hem yelip ya çık boğan nes şu. İşilgi nes emas. U yer kep kalıdı hem de şu nime der? O canlı kimlikte aşağı kep kalan gap. O canlı onu çıkarmasak çok bulmaydı o. Usul kavakta üzerinde deydi. Ve kazalike tahlil esafi fil ihtisal ve vudu farz. Şunu o'xshash barmoqlarni bir-birisiga kiriştirish, usul qilish va tarat erishda farzdir. Mana jazman ep bo'lgandan keyin qaytadan çok qilish, çok ishtaq bir-birini qo'lishga imkon bor, mushuni çok qilish kerak. Bir-birini kirishtirib, tarat olgani usul. Nimishqa? Chunki shayton har qanday vaqt o'zida bu insonlarning ibodat bo'lsin, qanday narsani vasvasa ozdirishi bor. Undan keyin Viçanı tarat alsak, bazı adamın koluna ait nim buludu, bazı adamınki şu parmağının ağırlığına ait tar olur. Biter. Bunda resmi aşmışsa su yetmediğinde alet oldu. Bazı adamın sen araç oldu. Şundak bozma vesvesini yok kuvvet için. Kim da öyle maya su yetmeyeceğim de bu da karıp appak olsa o su yetmeyeceğim şeyde başka tarat alan gibi. Muşundak bir vesvesindeki bulmaslığı için cezmen o adamın üzerine tarat ağan ve usul kavaktıza barmaqning orlig'ini tahlil qilib, yo'l qilib, bir-birini ko'rishtirmasa qilsa, men qildim-ku degan shu ish bo'lgan. Agar bo'lsa, barmoqning o'zi nim bo'lsa, yim bo'lsa. Ichilik bo'lmasa deydi. Endi ichilik bilan arash bo'lsa, o'chanizda uni undaq qilish hojati yo'q. Va agar bo'lsa, barmoqning o'zi uch qilibdi, o'chanizdan shu nima qilish, tahlil qilishning o'zi sunnat. Ammo bu yilqi bak yummuş bir çıkış taktırırken. Mutlaka su ötmedikken. Uçan pers. Uyan su ötmezse çok olmayı. Vekaza inka'ul beşereti ve bellu şari li kavlihi aleyhissalatu vesselam ela fe bellu şare ve entkuş beşereten ve li kavlihi aleyhissalatu vesselam inne tahte kulli şaretin cenabeten. Şunu oşaş teriniki yüzünü pakizleş ve çarşının yüzünü yol kılışının yüzünü o ters. Hem de terinin yüzünü pakiz kılış. Bu yuş diyen kep ne o? Pakiz kıldığın diyen kep. Anda onun beşeri diyen kep terinin yüzüne Mustafa onu çıkarıp o kendinin yüzüne kaydını çıkarıp pakiz inka nakit diyen pakiz yani. Mustafa kılış gerek şundak çarşının yüzüne
mana ayollarimizni yo'l qo'yishi kerak. Ondan keyin bu bo'ldi. Nimishqa? Payg'ambar alayhissalatu vassalam g'usl qilish masalasi shundoq degan. Ala faballu sha'ra. Aga onunla dikkat kılınlar, siz g'usl qilyapsizda chechingni yo'l qilinglar va nimani ma teranligi o'zini pokiz qilinglar degan. Ya'ni g'usl qilishga pokiz qilish, shundoq bo'lsin, boshqa dem, ya'ni mush ishni qilinglar dedi. Buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahdidan keyin jazman har bir tukniki tahdida bir janobat bo'lingan dedi. Her bir tukning tahdida bir junublik bor degan ekan. Ya'ni degan gap, bu yer junublik, yani beden bu tugida, bu yerda junublik bor degan ekan. Her bir bedenniki o'zida, har bir tukning tahdida shu junub bo'lgan vaqtida yush farz bo'lgan hukm tushadimi shu bo'lingan. U bedenni shu bedenni yana tukniki tahdidiga har bir tukning tahdida shu qayta yub aytaq qilmasak bo'lmaydi degan. Ammo ayollar masalasini o'zida buni nima qildi islom dinimiz? Bu çaşının üzerine yürüp böyle çınkıp kan bolsa bu epokıldı bu unda kılmışım. Bodu dedi. Ve eğer bir şeyi o adamın bedenine kapkaptı ki onun suçu yetmegen. Şu yetmegen bir yer kapkaptı. Uçanında bu adam usul kısmı cenabetten çıkmaydı. Ve eğer kendiki o küçük nasıl olsun mu? Karapatsak usul kıldıkta usul kandikin karşı bir yer su yetmekti o. Yani ve bedlerimiz ya yotlarımız yani üstün abbak tuttu da. Eğer küçükten olsun mu o adamdaki husul emez. Başkadan çok husul, çok kılış gerek. Hem hoş, ağzını yuşnaki üzerine mitte o tersti. Yuş degeni boldu, ağzı su elip gar müştak kılış yuştayıp. Lekin, hem bir adam suyunu içipti. Suyunu içişin üzü turdu mezmezinin ornuna. Yani bir adam mındak kıptı. Hem husul kılıştaki aldı da hem de o adam su içiptiken. Su içikendeyken o adam kopup hem de men yumusamı boludu. Depti ya ki o adam yumaptı. Jumayla burnunu jup, aşağıdan kıptı, gusül kan bolsa, bu nimi o durs olur dedi. Mezmeze. O su aya yetkendeyken ağzı yürüyüş diyen yolu olgandiken bu durs olur. Kaçaniki yetse su ağzından hemisi yetse. Ama kök koyup bulmaydı o. Ama resmi ağzı su erip, bunda hemiye yetken bolsa, uçanda kayıt yürüyüşün acıtıcı yok. O eğer terk etse o adam şu ağzı mezmez kalışını unutulgan alette. Ve namaz okudu andikin esleptim. Uçan kan takıldı, uçanızda kayıt edin. Mene ağzını juydu ve okuyan namazınki üzerine kayıt edin koludu, yağdı koludu. Yani bir adam ağzınki üzerine bir yan terk edip koyuptu. Ne kıptı? Terk edipti. Hani bir adamın yüzü şu gusül kılışındaki üzerine ne kıptı onu terk edipti. Unutulgan hatta namaz okup andaki esnafta o adam ağzı juydu ve namazını kayıtedin okuşçu kerek dedi. Şundan hazırlıkta mene dersimiz ne kıldık tügide ve ahir davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.